Esselamu Aleyküm, ben Sever Bey Cevur Genci, bu Türkistan Azatlık İttifak kanalıdır. Siz İnkılap kanalda, siz İnkılap kanalı yine bitti videonu yazvaladı. Bu videoda mevzu Yemen. Yemenli atrapı da böyle bitti yapken, hazır ki uruş hakkı da böyle yaptı. Bunu uruş kandı, nemeye gerek, kanaka buluş gerek, şekli kanaka buluş gerek. Asosiy maqsad nima? Rossiyada muhokama bo'lgan bu plan qilingan. Mana shu odam hozir ko'rib turgan odamingiz bu planni oldindan fosh qilyapti. Bu odam anoyi odam emas. Bu odam Rossiya tashqi razvedkasining polkovniki Buzruk Bizruk degan odam. Bu polkovnik nima qilib bo'lsa ham Rossiyaning manfaatlarini ya'ni dünya ticaretindeki, dünya neft katnavı, tankerler, gaz savdası, gaz tankerleri, şeylerin yolları, ular yollardı, kanday kılıp, Rusya başkarışı mümkünlüğünü uzi aldığından faşka gelme, strateji teklif kılı yaptı. Bugün, 2-3 günden beri Yemen'de huddu uçu strateji amalga oshirilyapti. Oldiniga buni sizlar eshitinglar. Nima deyayotganligini keyin yana davom etamiz. Являемся экспортером безопасности, и мы уже являемся связующим звеном между Востоком и Западом. Через нас проходит вся эта большая логистика, а теперь нам нужно еще и добавить к этому цифровую логистику, добавить финансовые платформы, которые будут связывать континент. Ну, с партнерами, естественно. И, не дай бог, если юг континента загорится, Janubiy kontinentning o't olishi degan so'zni ishlatyapti. Ya'ni urush olovi ichida qolib ketishi. Mana hozir Hamas bilan Isroil bu o't qo'yibordi bir-biriga. Undan keyin davom etgan urushda Yaman bu urushning ikkinchi o't qo'yuvchisi bo'ldi. Если на самом деле будет, а скорее всего она так и будет, дестабилизация вот того пути, который... Она говорит, что это худ душанда и болят, что это манфаатлар хакада гэп кит, что это манфаатлар утте джанубта, яни яхин шаркта, боля деген уруш алауларының манфаатлар хакада гэпр, что манфаатлар ким үчін болят деген гэ, яна давам итеслар. Сейчас связывает Европу и Китай, когда проливами главный поток идет через Малакский пролив, потом Баб-эль-Мандебский пролив, потом, если с севера, Армузский пролив, потом Суэцкий канал. Вот если одна или две страны на этом пути загорятся... Кордин, кто я бренчи зарба? Чунки кто Европа я дингиз лар аркалы 1 триллион долларге якын махсулатты обкелады, кимати, асосан дингиз йолы билан, hali boshqa yo'lni ipak yo'lini qurib bitirgani yo'q Xitoy. Asosan dengiz yo'li bilan Yevropaga kirib keladi. Yevropaga kirib kelish uchun esa Yaman ko'rpasidan o'tishga majbur. Yamanning ahamiyatini tushunib boryapsizlar ana hozir. Будет такая ситуация, когда где-нибудь на берегу Йемена будут лежать пара ребят с джавелинами и собирать дань с каждого газовоза, который проходит. А Европа теперь живет только на привозном газе. Они не будут стрелять в этот газовоз. Они просто будут 10 миллионов долларов с каждого проходящего газовоза снимать с тех. Бу асаси бир Яман давлати, кискина бир давлат, парчаланган, 5та парчадан иборат бўлган битта давлат. Ва бу давлат деган номи бўлган битта жойда ги қуронли кучлар Yaman ko'rpasidan o'tadigan gazovozlardan deyapti. Gaz tashuvchi tankerlardan 10 million 10 million dollar pul oladi yo bo'lmasa portlatib yuboradi. Natijada esa Yevropa Rossiya gaziga muhtojligini his qiladi deyapti. Kompaniya, которая страхует этот газовоз. И цены на газ будут соответствующие. Тогда все помнят, вспомнят про Северный путь. Где с джавелином на льдине долго не пролежишь. Гапты нема, агар оша
Yemen Körfezi'den geledigen gaz tankerleri toxtata alışsa şimali akımge yani Avrupa'ya gaz satıcı şimali akımge ihtiyacın kançerlik gerekliliği jivilinler bilen bunu Amerika aşırı bulmazdı ki jivilinin bile yani bu nümayen nazarı tutuyordu Ukrayna'da jivilin bilen bizge karşı Rusya'ya karşı uzak uruş almaysalar biz uruşumuz başka çöbeledi demokta. Здесь у нас тоже есть определенные преимущества. Nima haqida gap ketayotganligini ko'rdinglar? Nima haqida gap ketyapti? U bizni nimamiz haqida deyaptir. Yani Rossiyaning kuchini bu adam Andriy Bezrukov degan polkovnik, tashqi razvedka polkovnigi va professoriga megamadi. O Yamanni qanday qilib bu yo'nalishda boshqarish mumkinligini yaxlit bir davlat bo'lmagandan keyin yaxlit bir hukumat bo'lmaganligi uchun guruhlarni bitta qanday boshqarish mumkin qo'liga mana hozir 2000 kilometrgacha uchadigan raketalargacha borib tushgan bitta bir davlat bo'lsa ekanki yaxlit bitta davlat bo'lsa o'sha yaxlit davlatning hukumati raketa sotib olibdi deysiz bular hali yaxlit davlat parchalangan harbiy guruhlar ya'ni nazorat ostida ushlab turibdi hududlarni o'sha harbiy guruhlarni qo'liga raketalar bu odamlar berdi mana Rossiya va o'zining Rossiya manfaatlari uchun u yerda urush keltirib chiqardi ya'ni o'tayotgan kemalarga butun yuk tashuvchi kemalarga hujumlar uyushtirdi konteyner tashuvchi dunyoning eng katta kompaniyasi konteyner kemalar kompaniyasi voz kechdi u yerdan o'tib qaytishga bir hafta ko'proq yuradi butun Afrika qit'asini aylanib o'tadi natijasi narx-navo ko'tarilib ketadi bu bir ikkinchi butun gazni ham xuddi shunaqa qiladigan bo'lsa gazni ham narxi otni kallasidek bo'ladi neft ham xuddi tankerlar ham xuddi shunaqa bo'ladi natijada buni Yevropa nimadek bu qiymatda mahsulot sotib olishdan voz kechadi Xitoy ham xuddi o'shanaqa boshida chiqishini boshida xuddi buning uchun faqatgina oddiygina bitta Yaman degan bitta joyda proski kuchlar tashkil qilish Eronniki bor bitta shiylar bor Yaman asosiy qismi shiylar bu shiylar Eron orqali uni boshqaryapti bu bir strategiya ya'ni bitta Falastinni unday qildi sen urganji xoin ekansan kofir ekansan deb ekranni orqasida turib yo kompyuter orqasida o'tirib vodkasini ichib birdaniga dindor bo'lib qolgan Komil Allamjonovga aytyapman seni odamlaring Komil buni javobgarligi yomon bo'ladi kallang hech narsaga ishlamaydi sen qayerga ketib qolganingni bilmading 5-10 so'm pulim bor deb 5-10 so'm 5-10 ta odamni ishlatishim mumkin qo'limda degan befoyda buni jazosi juda qattiq bo'ladi ikkinchi mavlonni odamlari birdaniga odamlaring dindormi bo'lib qoldi urganjiga hujum qilinglar diniy tarafdan hujum qilsalaring uni dinsizlikda ayblasalaring mana Falastinni himoya qilayotgan husitlarga qarshi gapirdi yozdi demak sizlar uni dinsizda ayblasalaring jamiyat undan voz kechadi urganjidan inqilobiy harakatga qiziqish ozayadi deb maslahat bergan bo'lsang shunga ko'ra trollaring ish qilayotgan bo'lsa mavlon sen buning uchun ham bo'lakcha javob berasan chunki insonni diniy tuyg'ular bilan o'ynash va boshqa bir odam kofirlikda dinsizlikda iymonsizlikda ayblash ikki marta javobgarlik ham bu dunyoda javobgarligi bor ham narigi dunyoda javobgarligi bor agar ishonsang endi mavlon xudoga ishonmaydi komil ham ishonmaydi xudoga menimcha xudoga ishonadigan odam allohga ishonadigan odam bu ishlarni bunaqasini qilmaydi ya'ni jamiyatga bitta juda katta bitta imperiya o'zini saqlab qolish uchun qanaqadir Yamanni foydalanyapti o'zini manfaatlari uchun Rossiya imperiyasi uni endi bir ikkita raketa Isroilga qarab otdi bu islom dunyosini himoyachisi deb birdaniga ularni yonini olaman deb urganjini iymonsizlikda dinsizlikda ayblashdiki
tapşırıp verip mazakir oturgan bo'lsalar bu uzakka bormaydı. Biz bunu cevabını veremiz elbette. Bu şundan devam etmeydi. Az kaldı cüze sabrımız. Ne? Çünkü bütün Özbekistan'a ot koyup, bütün Özbekistan'da içki uruş getirip çıkarıp, yüz binlerce adam belki ölüp geçirip sebepçi bu meslek için sabır kıla yapmış. Yani, elbette yani ceng şehitlersiz bu meydi. Berber bolaydı şehitlerimiz, hazirlerimiz bolgeni kebi. Ama yani on binlerce, yüz binlerce keçe kurban berişti biz istemeyimiz. Halkımız buna kırılıp geçirdi. Serler görüşürken şerefsizlerinin kesafeti de. Onun için biz sabır kılı yapmış. Aman bu Rize, rahmet.